Men ham yoz bo'ldim. Nima qilamiz endi? Ha, yo'q opa, so'kmaydi-yu. Sinf ishini yozib bo'lgan bo'lsang. E, baqirma, baqirma. Sekin, sekin gapir. Hozir agar bizni ish qilmayotganimizni ko'rsa, xafa bo'ladi. Ha, men sengacha bitta narsani ko'rsataman. Faqat hech kimga aytmaysanmi? Gapirish mumkin emas. Seni ham og'zingni yop. Hop. Og'zingni yopib qo'ydim. Gapirmagin, bu sir. Hozir ko'rsataman. Qara, uydan olib keldim ayamikini. Qara. Ayam bilib qolsa meni o'ldiradi. Qara, ichida qanaqa boyliklar bor. Voh! Bugun hammasini ishlatamiz. Ishlatamiz. Oh, manaqa narsalar bor. Yana manaqalari bor. Yana ko'p har xillar. Bilmaysanmi? Qanaqa ishlatishni bilmaysanmi? Kichkinasanda tushunmaysan hali. Ichida ko'p narsalar. Qara. Hozir seni bo'yab qo'yaman. Faqatchi bitta bo'yashga 100 so'm olaman. Ha, endi bular pullikda. Ha, to'laysanmi? Bo'pti. Kelguncha seningni ham, boshqa dugonalaringni ham, o'g'il bolalarni ham bo'yab qo'yaveraman. Chaqir, hammasini 100 so'mga bo'yab qo'yaman. Bo'ptimi? Birinchi senimi? Bo'pti. Keyin unda boshlaymiz. Avval betingni tozalashdan boshlaymiz. Buni nima deb o'ylaysan? Nima bu? Bu влажный salfetka. Ana. O'zi mayeridan ochilishi kerak. Mana bunaqa ichida salfetkalar bor. Manaqa. Kel, seni artib qo'yaman. Manaqa salfetka, manaqa. Так, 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 так. Так. Qani, kel oldimga. Betlaring kir bo'lib ketibdi-da. Yana maktabga kelishdan avval to'p o'ynading shekilli. Kel, yerlaringni artib qo'yaman. Dog' bo'lib ketibdi-da. Da. Kel, bu yer peshonangni ham artaman. Peshonangni. Qani. Buni burningni qara-ya. Aha, quloqlaringni ham artib qo'yaman. Так. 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 Yaxshi. Endi buni joyiga qo'yib qo'yamiz. Endi uni do'stlaringni ham artib qo'yish kerak-ku. Ashularga. Yo'q, hammaga agar yangisini ishlatsam, ayam keyin tugab qolganini bilib qoladi. Ishlatib yana joyiga qo'yib qo'yaman-da, uyga borib yuvib qo'yaman. Agar esimdan chiqmasa. Endi nima qilamiz? Endi betingga manaqa тоналка suramiz. Da, betingni silliq qilib qo'yadi. Yana qara, oftobdan ham защита, himoya qiladi. Qani. Так. Yo'q, ko'p surib bo'lmaydi. Ayam o'ldiradi ko'p sursam. Qani kech, kech. ekan, qara. Qara. Endi buni surgan senga. Ustiga, ichiga, ichiga endi mononi suramiz. Qara, oz qolibdi. Ay, yo'q. Qara mana. Buni ham ko'rsataman hozir senga. Mana, mana qara. Swatch qilyapman senga. Ke, qani. Так, так, так. Qani, так, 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 так. Zo'r. Voy, biram chiroyli bo'lding. O'zimga ham bitta suraychi. Menga ham yarashdimi? Zo'r bo'ldi. Qara, qara. Manaqa bronzer topdim. Hozir ko'rsataman bu nimaligini. Lekin кисточка kerak. Mana кисточка oldim. Shik, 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 shik. Shik, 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 shik qilaman. Va bu bronzer bilasanmi nimaga? Betingni ozg'in chiroyli qilib qo'yish uchun. Manaqa qilish uchun. Aha. Buning uchun ochaman. Qara, ayam yangi olgan shekilli. Va hozir qara, betingni manaqa qilasan. Shunaqa qilasan, keyin men bu yerlariga, bu yerlariga va bu yerlariga, ya'ni o'sha ichkariroq ko'rinishi kerak bo'lgan joyiga suraman. Bo'ptimi? Давай. Aha. Tik, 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 tik. Bluk, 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 bluk. Bunaqa. Ah, ko'ryapsanmi? Ana shunaqa senga ham qilaman. Tik, tik. Keyin bu tarafiga ham. Bluk, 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 bluk. Zo'rmi? Endi mayerlaringga ham suraman. Agar beting semiz bo'lsa, senda beting semiz, ozg'in qilib qo'yadi. Ha. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Qani? Tik, tik, tik. Uni o'g'il bolalar ham mana shunaqa bronzer ishlatadi, bilasanmi? Tik, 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 blik, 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 blik. Blik, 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 blik. Keyin mayeringga ham. Tik, tik. Kel. Qani, qani, boshingni ko'tar. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tuk, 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 tuk. Qani, chiroyli bo'lib qolding. Zo'rmi? Bo'ldimi? A, ko'zlaringni surmadik a. Bunaqa narsa bor. Ko'zlaring. Ko'zlaring yaltirab turishi uchun shunaqa suramiz. Ani. Ani. Mana qara, yaltirab turadi. Qani, yum ko'zingni. Blik, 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 tik, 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 tik. Kel. Tik, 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 tik. Chik, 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 chik. Kel, ikkinchi ko'zingni ham yum. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik. Va, shunaqa chiroyli bo'lding. Bo'ldi. Endi zo'r bo'ldi. Endi 100 so'mni cho'z. Nima, men senga bepul qilamanmi hammasini? Ayami kosmetikasini olib keldim. Hozir yo'qmi puling? Ha, bo'pti unda. Unda menga olib пирожки yim bor-u. Mana shu пирожки ni berasan, bo'ptimi? Aha, yaxshi. Yaxshi. Bo'pti unda.